Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Oila uchun serialning davomi. Kinoni ko'rishdan avval albatta like va obuna tugmachasini bosib qo'ying. Albatta shuni ham eslatib o'tishim kerakki, ko'pchilik yangi qismi qachon chiqadi deb ko'plab kommentariyada savollar qoldirishadi. Agarda siz qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysangiz, yangi videoni yuklashim bilan sizga albatta xabar borib yetadi va darhol yangi videoni birinchilardan bo'lib ko'rishingiz mumkin. Demak, boshladik. Mazlum va Omer aytilgan manzilga borishadi. Ular qimmatbaho buyumlar sotiladigan do'konda ishlay boshlashadi. Shu vaqt do'kon egasi: "Iltimos, ehtiyot bo'lib ishlanglar. Bizning buyumlarimiz juda ham qimmat" dedi. "Agar yaxshi ishlasangiz, sizlar bilan yana ko'plab hamkorlik ishlarini bajaramiz" dedi. "Bufetdan xohlagan narsangizni olib yeyishingiz mumkin. Hisob-kitobini o'zim qilaman" dedi. Omer va Mazlum minnatdormiz deyishadi. So'ng do'kon egasi ketadi. Ular ishlay boshlashadi. Shu vaqt o'sha yerdan o'tib ketayotgan Tolga ularni ko'radi va o'zi uchun nimalarnidir rejalashtirib qo'yadi. Nebohatning ahvoli ancha yaxshi. U o'zi o'tirib ovqatlari yapti, qo'lini harakatga keltirmoqda. Lekin qo'lidagi tasmasini hali ham yechmagan. Uning holatidan Akif va Duruk juda ham xursand bo'lishadi. Duruk xursand bo'lgancha yangilikni aytadi. "Siblyopa menga yaxshi gaplar aytdi. Melisaning ahvoli avvalgidan ancha yaxshi ekan. Hattoki u bog'da juda uzoq sayr qilayotgan ekan" deydi. Shunda Nebohat: "U qizimga juda ham yaxshi qarayapti" deydi. "Bilasizlarmi men nima qilaman? Men Siblyaga sovg'alar olaman" deydi Nebohat. Shundaki: "Ha, sovg'alar ol. Nebohat, sen juda ham yaxshi motivatsiya berasan" deydi. Bu gapdan so'ng Nebohat kula olmaydi, chunki uning yelkalari og'riydi. "Yo'q, Akif, iltimos kuldirma, kulishga umuman holim yo'q hozir" dedi. So'ng Duruk: "Men basketbol o'yinini tomosha qilaman. Sizlarga yoqimli ishtaha" dedi. So'ng Kanga qarab: "Xohlasang sen ham yur" dedi. Kan esa ishi borligini aytib rad etadi. U ketgach Akif Kanga qarab: "Juda munosabatlaringiz yaxshiga o'xshayapti" dedi. Kan: "Ha, biz Omerni deb biroz birlashishga majbur bo'lyapmiz" dedi. "Juda ham yaxshi, juda ham yaxshi" dedi Akif. So'ng Nebohat: "Umer deb aytganinga, anavi Asiya bilan oralari qanday" dedi. Kan endi javob bermoqchi bo'lganda Durukning stol ustida qolib ketgan qo'l telefoni jiringlaydi. Kan qo'liga telefonni oladi. Bu Asiya edi. Shunda Kan: "Ha, ustoz ularga birgalikda dars qilishni aytishgan edi, shunga qo'ng'iroq qilyapti shekilli" dedi. Kanning qo'lidagi Durukning telefonini Nebohat oladi va qo'ng'iroqni o'chirib qo'yadi. Hamda dars qilish uchun ham ko'rishmasin. Men ularni birga ko'rishishini istamayman" dedi. Duruk tomonidan qo'ng'irog'i o'chirilib qo'yilgani uchun Asiyaning ham jahli chiqadi. U unga xabar jo'natishni boshlaydi. "Beyafandi, men siz bilan gaplashishni xohlab telefon qilganim yo'q. Dars tayyorlashimiz kerakligi uchun telefon qilgan edim" dedi. Xabar Durukka borib yetgach, Nebohat uni ham ochib ko'radi va barchaga eshittirib xabar nima haqida ekanligini aytib, Asiyaning ustidan kuladi. Akif ham unga qo'shilib: "Ha, bizning o'g'limiz qandayki, u gitaralar chaladi. Kechasi bilan uxlamay shirinliklar qadoqlab chiqadi. Mulohazali, xushmuomila" deb ularning ustidan birgalikda kulishadi. Nebohat xabarlarni ham telefondan o'chirib tashlaydi. Bularning bariga Kan guvoh bo'lib turgan edi. So'ng bir payt Duruk kelib qoladi. "Telefonim shu yerda qolib ketmabdimi?" deb. "Ha o'g'lim, mana shu yerda turgan ekan, shunga qarab olgan edim, men ola qol" deb Nebohat hech nimani bilmaganday o'g'liga telefonni qaytarib beradi. Omer va Mazlum nihoyatda ehtiyotkor bo'lib ishlashmoqda, chunki bu buyumlar juda qimmat turadi. Ularni sindirib qo'yish yoki qirib qo'yish mumkin emas. Shunda Mazlum: "Men boraman va 2 kishilik taom olib kelaman" dedi. "Yaxshi aka, bora qoling" dedi Omer. Mazlum ketgach u yerga Tolga kirib keladi. U Omerga salomlashadi. "Yo Omer, mana bu stollarni bu yerga qo'yib qo'ying" deb unga ish o'rgata boshlaydi. "Sen bu yerda nima qilyapsan?" deb jahli chiqib ketadi Omerni. Shunda Tolga: "Gaplashib olsak bo'ladimi?" dedi. Omer: "Gapir" dedi. "Sen va sening donosining men bilan Jamilani munosabatlarimizga aralashmanglar" dedi. Shunda Omer: "Aralashamiz, tushundingmi? Aralashamiz" dedi. "Bo'ldi, meni yoqamdan tushinglar" dedi Tolga jahli chiqib. Shunda Omer: "Seni yoqang bilan bizni ishimiz yo'q. Biz Jamilani o'ylayapmiz" dedi. Shunda Tolga: "Ichingizdagi men haqimda nima fikringiz bo'lsa, barini o'zingizda saqlab qo'ying. Jamilaga aytishni bas qiling" dedi. "Yo'q, seni asl yuzingni ko'rsatmagunimizcha aytaveramiz. Bu yo'ldan qaytmaymiz" dedi Omer. "Bu yo'ldan qaytasan va bizni tinch qo'yasan" dedi Tolga. "Xo'sh, bo'lmasa nima bo'ladi?" dedi Omer.
bo'lmasami dedi da Tolga Omerning yuziga musht tushiradi. O'sha yerda ular yo'qolishib ketishadi. Omer ham o'zini qayerda ekanligini, nima qilayotganini bilmaydi va Tolga bilan urusha ketadi. Tolgani yiqitadi va uni urib tashlaydi. Tolga ham uni tepib yiqitadi, u ham uradi. Natijada atrofdagi qimmatbaho idishlar sinadi. Shu vaqt Mazlum kelib qoladi va ularni ajratib Tolgani bo'ynidan bo'g'adi. Menga qara, bo'ldi, bas, bu bolalarni tinch qo'y, ularni yoqasidan tush dedi. Aslida bular meni tinch qo'ysin deb baqiradi Tolga, so'ng atrofiga qarab. Omer, bularni o'zing xohlab qilding, o'zing aybdorsan dedi-da u yerdan chiqib ketadi. Omer bir muddat atrofga qaraydi va singan narsalarning narxiga qaraydi. Yo xudo dedi Omer. Endi qanday qilib to'layman bularning pulini dedi. Mazlum ham bir gap ayta olmaydi. U Omerning ahvolini ko'rib turgan edi. Mazlumning ham jahli chiqib ketadi. U jahldan chiqish uchun o'zini chitroqqa oladi. Omer esa vayron bo'lgan idishlarga termirib nima qilishini bilmay o'tirardi. Omer ertalab Asiyaga barini aytib beradi. Asiya va Emir ham juda ham xafa bo'lishadi. Shunda Omer o'zini aybdor ekanligini aytadi. U Tolga jahlimni chiqarganda o'zimni qo'lga olishim kerak edi. Men o'zimni yo'qotib qo'ydim, yo'qotmasligim kerak edi. Barchasiga aybdorman dedi. Endi bu pullarni qanday qilib to'layman, hayronman dedi. Shunda Asiya, bizni deb Mazlum aka ham boshlari baloga qolibdi dedi. Yordam beraman deb ular bizga o'zlari qiynalib qoladilar endi dedi. Shunda Omer, ha, Mazlum akaning ham oldilarida juda ham aybdorman, juda ham xijolatman dedi. Aslida menga nima edi? Qiynalayotgan biz-ku, baxtli bo'lib yashayotgan Jamila bilan Tolga. Bo'ldi endi bas, hech kimga hech qanaqa achinmayman ham, qaramayman, hech kim bilan endi ishimiz bo'lmaydi dedi. O'zi qornimizni zo'rg'a to'ydirayotgan paytimiz, buni qanday qilib to'laymiz dedi, yana qayg'urib Omer. So'ng o'zi xastalik uchunmi yoki aka-opalariga achinayotgani uchunmi mayus boqayotgan Emilni ko'radi. Hamda, sen bugun ishga ketsang, Asiya Emilni yangamlarga tashlaysanmi? Ularning uylari juda ham sovuq-ku dedi. Shunda Asiya, yo'q, Emilni o'zim yonimda olib ketaman. Men boradigan joylar juda ham issiq, o'sha yerda rohatlanib o'tiradi dedi. So'ng, qani ketdik o'qishga ketdik deb ular o'rnidan turib o'qishga ketishadi. Ha, menku tayyorman, lekin ustoz bergan darsni tayyorlamabman dedi Duruk. Umuman esimdan chiqib ketibdi dedi. Shundakan, bu ikki guruh bo'lib tayyorlanadigan ikki kishining darsi-ku, Asiya qilmadimi dedi. Shunda Duruk, yo'q, u agar esida bo'lganda 100% menga qo'ng'iroq qilardi. Men unga eslatganimda esa xonim afanda juda ham band edilar. Shu bilan mening ham esimdan chiqib ketibdi dedi Duruk. Ha, mayli, yur keta qolaylik o'qishga deb o'rnidan turib chiqib ketishadi. Ertalab o'g'iljonlar o'qishga kirib kelishadi va o'g'iljon, yangi o'qish kunimizga tayyormisizlar do'stlar dedi quchog'ini ochib. Shunda Umar, ha, bizni har bir kunimiz syurprizlarga to'la dedi. Shu vaqt uning oldiga Harik yugurib keladi. Bilasanmi, shohona bir xabarim bor senga dedi. Shunda o'g'iljon ham, ha, meni ham juda ham zo'r xabarim bor, faqat men aytaman dedi. Ular birgalikda bir-biriga quvnoqlik bilan suhbatlashishini ko'rgan Asiya va Aybika hayron bo'lib qarashadi. O'g'iljon Harikaga yaqinroq keladi va qoyilmaqom ish qilgandek, men futbol kartalarimni barchasini yuqori mahalladagi bir bolaga sotdim. Endi 250imiz bor dedi. Shunda Omer, "Ye, hammasini sotib yubordingmi?" dedi. "Ha, sotdim, tamom," dedi o'g'iljon. Hayratini yashira olmagan Omer, "Menga qara o'g'iljon, men senga yalinib iltimos qilganimda ham bir donasini qirqqa bermagan eding. Hammasini sotib yubordingmi? Betayin," dedi. Shunda o'g'iljon, ha, buna hech qanday achinarli holat yo'q. Ularni bor yo'g'i 6 yilgina saqlagan edim xolos dedi. O'g'iljonning Harik uchun qayg'urib qilayotgan harakatlari qizning ko'nglini yumshatib yuboradi. Umer, o'zi sizlar nima uchun pul yig'yapsizlar dedi. Shunda o'g'iljon Harikaning ko'zlariga termilib, Van der Flumning o'qish pulini to'lash uchun dedi. Xo'sh, yana qancha qoldi dedi Umer. Shunda o'g'iljon, 14400 deb tushuntirmay gapiradi. Qancha? Dedi. O, Umer, 14400 dedi. Qancha u oz? Tushunmadim, yaxshiroq gapir, dedi. O'g'iljon aytishni xohlamay, 14450 qoldi, lekin biz uni albatta yig'amiz, dedi. Ha, juda ham oz qolibdi, juda ham, dedi uni Umer mayna qilib. Harika o'g'iljonga kulib qarab turadi-da, onam hammasini hal qildilar, dedi. Nima, rostdanmi, dedi o'g'iljon. Ha, endi hech qanday to'lov yo'q, hammasini hal qildilar, mo'jiza ro'y berdi, sen meni mo'jizaga ishontirding, dedi. Ha, men unga aytgandim, mo'jizalarga ishon degandim, dedi. Xursand bo'lib ketgan o'g'iljon Harikani ko'tarib quchoqlab oladi. Ularning barchasini atrofdagilar ko'rib turishar edi. Hammaning nazari ularda.
So'ng Harik o'g'iljonning qo'llaridan tutadi. O'g'iljon nihoyatda hayron bo'lib ketadi. "Sen nimalar qilyapsan, qiy qiz?" dedi. "Qo'llaringdan tutyapman. Agar xohlasang olishing mumkin," dedi. "Yo'q, yo'q, olma, yaxshi, yaxshi," dedi o'g'iljon. Asiya va Aybika hayron bo'lib qarab turishadi. Shunda Aybika, "Bizda doktor bormi?" dedi. "Bo'lmasa meni urib yuboringlar," dedi. Buni eshitib Harika, "Jim," dedi Aybikaga qarab. Umar ham hayron bo'lib ularning qo'liga qarab turadi. So'ng Harika, "Men bilan birga chiqasanmi?" dedi. O'g'iljon hali ham hayratda. "Qayerga?" dedi. Shunda Harika, "Oyga," dedi. Shunda o'g'iljon shartta tiz cho'kadida, "Sen bilan Oyga ham, Yupiterga ham, Marsga ham qayerga desang chiqishga roziman," dedi. Atrofdagi barcha qarsak chalib yuboradi. So'ng Harika va o'g'iljon chiqib ketishayotganda o'g'iljon ortiga o'girladi va Umarga qarab, "Sen qizg'anmayapsan-a?" dedi. Axir Umar Harikaning akasi edi. Umar esa o'zi uchun sabr tilaydi. Hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, sizningcha o'g'iljon o'zining sof va beg'ubor tuyg'ulari bilan Harikani o'zgartira oladimi? Kambag'allarni xohlamaydigan, ularni oyoq uchida ko'radigan, hattoki kambag'al bo'lgani uchun Umarni aka sifatida ko'rmaydigan Harika, o'g'iljonning mehribonchiliklari sababli hatto uni sevib qoldi. Xo'sh, sevgi yana qanday qudratlarga ega? Fikr va mulohazalaringizni kommentariyalarda o'qishni xohlaymiz. Demak, boshladik.